Azat nazar eshittirishi bugun Qirg'izistonlik diniy olim Sodiq Hoji Kamolovning azat nazari. Assalomu alaykum hoji aka. Va alaykum assalom va rahmatulloh. Qirg'izistondan gap qilishga to'g'ri kelib qoldi. Mana bugun 3 noyabr kuni Qirg'iziston prezidenti huzurida mamlakat mudofaa kengashini majlisi bo'lib o'tyapti va bu majlisda Qirg'iziston Respublikasining diniy konsepsiyasi muhokama qilinyapti. Xabaringiz bormi bu hujjatdan? Agar bor bo'ladigan bo'lsa, bu konsepsiyani asosiy yo'nalishlari nimalardan iborat bo'ladi? Undan keyin siyosat, din sohasidagi siyosat qanday bo'ladi Qirg'izistonni? Bismillahirrohmanirrohim. Bu Qirg'iziston Jumhuriyati prezidenti Almazbek Atambayev bir necha uchrashuvlarda bizi Qirg'izistonda ikki masala shu o'tkirligicha qolyapti. Birinchisi diniy masala, ikkinchisi milliy masala deb gapirib o'tgan edi. Shunga binoan 3 oy ilgari shu mudofaa kengashida diniy bir konsepsiya ishlab chiqish, ya'ni shu diniy hayotni, diniy tashkilotlarni faoliyatini bir chegaraga solish, ya'ni bir tartibga solish xususida, diniy ta'limni tartibga solish xususida gaplar bo'lib o'tgan edi. O'shanda shunday qaror qabul qilingan edi, shu diniy konsepsiya tuzish to'g'risida kerakli ulamolarga, muftiyat xizmatchilariga, ko'zga ko'ringan diniy olimlarga shu konsepsiyani tuzish to'g'risida bir iltimoslar kelib tushgan edi. Binobarin bizlarga ham shunday taklif bo'lganida ham prezident qoshidagi o'sha diniy milliy masalalar bo'yicha kengashni a'zosi sifatida bir fikringizni bering degan bir narsa taklif bo'lganida, unga binoan bizlar ham o'sha Qirg'izistondagi diniy ahvolni yaxshilash, ya'ni erkinlik bor, hamma imkoniyatlar alhamdulillah yaratilgan. Lekin bu imkoniyatlardan har kim o'z yo'lida foydalanar ekan, shu narsalarni davlat siyosatiga bir qarama-qarshi kelmaydigan, davlatni olib borayotgan ichki tashqi siyosatiga, diniy olib borayotgan siyosatiga bir to'g'ri keladigan shu imkoniyatlardan foydalanib, kelajakda Qirg'izistonda shu diniy har xil mushkulotlar kelib chiqmaydigan darajada bir bo'lishligi kerak bu konsepsiya deyilgani uchun bizlar ham shu to'g'rida bir fikrlarimizni yozib bergan edik. Ya'ni o'sha yuqorida aytganimdek, har kim har ko'chaga tortmasdan, har yo'lga tortmasdan bir ittifoqlik bilan bir xilda, masalan, har xil oqimlarga bo'linmasdan, har xil oqimlarni, ayniqsa radikal oqimlarni paydo bo'lishiga yo'l qo'ymasdan shu musulmonlarni tinchlikda, osoyishtalikda, ittifoqlikda olib ketish uchun nimalar qilish kerak to'g'risida bizlar ham fikrlarimizni bergan edik. Ayniqsa mana keyingi yillarda Qirg'izistonda haj to'g'risida juda gaplar ko'payib ketdi. Haj faoliyatini amalga oshirishlikda har xil poraxo'rliklar, korrupsiyalar, yoinki sinf-sinflarga ajratib odamlarni shunday qilishlar ko'payib ketganligidan bu to'g'rida qanday qilishligimiz kerak, ta'lim sohasida kim quvvati yetsa bir 5-10 bolani bir turadigan joyini to'g'ri lablar nomini madrasa qilib, uni na yashash sharoiti, na o'quv faoliyatini olib borishlikka sharoitlar yetarli bo'lmagan holatlarda, har xil qishloqlarda, shaharlarda shunaqangi faoliyatlar juda ko'payib ketdi. Bu joylarda bir qoniqarsiz, ilmi yetarli bo'lmagan odamlar shu darslarni olib borishyapti. Natijada 3-4 yil bolalar umrlarini salib qilib, yetarli darajada bir ilm ololmasdan bir chala insonlar bo'lib yetishib chiqishyapti. Shular to'g'risida shu diniy ta'limni ham bir tartibga solish, chiroyli bir joylarni barpo qilish, talabga javob beradigan darajada xavfsizlik yashash uchun boshqa tomonlarini e'tiborga olgan holda shu o'quv maskanlarini tayyorlash xususida bizlar ham o'z fikrlarimizni bergan bo'ldik. Endi shu bugungi siz aytgan mudofaa kengashida o'sha berilgan takliflarni tahlil qilishib, o'zaro shu konsepsiyani
şu kabul kılıçlıkça bir hareket bo'layotganligidan xabarimiz bor. Aftidan bu konsepsiya kabul qilinadi. Bu kabul qilingandan keyin, bu hujjat amalda qo'llanila boshlagandan keyin qirg'izistonlik oddiy musulmon shu sohada nimani kutish kerak? Balki bu sohadagi siyosat ancha jiddiylashib ketar, repressiyalar boshlanib ketmaydimi degan qo'rquvlar bo'lishi mumkin. Yo'q, bu to'g'rida mutlaqo xavf bo'lishi kerak emas. Chunki alhamdulillah hozirgi vaqtida Qirg'izistonda aligina in shakartumla azidannakum degan oyat bor. Shukr qilsalaringiz men ziyoda qilib beraveraman dedi. Bizlar shukr qilishimizga loyiq bo'lgan, vojib bo'lgan juda ko'p yangiliklar, juda ko'p bir yengilliklar, imkoniyatlar bor. Bu narsa hatto ba'zi bir arab davlatlarida ham topilmaydi. Insof qilib gapirgan vaqtida. Endi bu konsepsiyadan maqsad birinchisi o'sha har xil oqimlar, har xil ko'z qarashdagi odamlar paydo bo'lib kichkinagina jumhuriyatni, musulmonlarni birini u ko'chaga, birini bu ko'chaga tortmasin. Shu o'zimizni sof aqidada Imom Azam Hanafiy mazhabida ming yillardan beri ota-bobolarimiz kelishyapti. O'sha yo'lda musulmonlarni tinch, osoyishta bir-biriga bir to'qnashtirmasdan olib ketishlik hamda o'sha umid bilan o'qitayotgan farzandlari shu madrasalarda, diniy ma'hadlarda, jamiyalarda yaxshi ilmli bo'lib chiqib kelajakda bir musulmonlarning hojatini bir baroridan keltiradigan, hojatini chiqaradigan diniy kadrlar yetishtirib chiqarishlik xususida anchagina bir tartibga soladigan ishlar ko'rilyapti. Buni u darajada xavotir bo'ladigan joyi yo'q. Ayniqsa mana bu Suriyada bo'layotgan, Iroqda bo'layotgan, mana bu o'zlarini Islom davlati tuzumi deb atayotgan mana shunday oqimlarga shu bo'linib ketmaslik, ana shunday joylarga har xil bizlardan mana yigitlar, hatto ayollar ham ketib qolyapti. Mana shunday narsalarni bir oldini olishlik xususida qanday tayyorgarliklar qilish kerak, nimalar qilish kerak, umuman diniy hayotni bir yaxshilab bir tartibga tushirish to'g'risida bo'layotgan bir kengash. Mana Qirg'izistonni hozir ba'zi bir arab davlatlariga qiyosladingiz, qiyosladigan yana bir mamlakat bor, qo'shni O'zbekiston. Mana konsepsiya qabul qilingandan keyin Qirg'izistonni diniy sohadagi siyosati bilan O'zbekistonni diniy sohadagi siyosatini qiyoslaydigan bo'lsak, nima farqlar, nima o'xshashliklar bo'ladi? Endi bu qiyoslab to'g'ri keltirib bo'lmaydigan juda nimalar ko'p, tomonlar. Endi uni iqtisodiy yoki hozirgi demokratik yo'nalishdagi hayot, ko'z qarashlar, diniy, iqtisodiy, madaniy sohalar. Endi har qaysi davlat bu O'rta Osiyo mintaqasida bo'lsin, boshqa dunyoda bo'lsin, o'zini o'sha hayot yo'lini, o'zini taraqqiyot yo'lini belgilar ekan, mustaqil bo'lgandan keyin o'zicha oldinga rivojlanish tomonga intilar ekan. Shuning uchun endi bu to'g'rida o'zimiznigina o'ylab, o'zimiznigina hozir bir kelajakda bir yaxshiroq diniy ta'lim tarbiyalarni yo'lga qo'ysak, diniy hayotni bir tartibga keltirsak, mana shu imkoniyatlardan to'g'ri foydalansak degan bir fikrdamiz. Endi boshqalarni ham hammasini ishlarini Alloh o'zi isloh qilsin. Domla, mana siz bilan Mudofaa Kengashi majlisi hali tugamagan paytda 3 noyabr kuni kunduzi gaplashib turibmiz va o'sha majlisdan kelgan bir xabarni o'qib bermoqchiman. Prezident Atambayevning gapi qirg'izchadan yo'l-yo'lakay tarjima qilaman. Demak, oskora islomlashuv degan bahonada qirg'izni manqurt qilishning yana bir amali milliy xususiyatlarni yo'qotish maqsadi yotibdi. Qirg'izlar arablashib ketsak, o'sha elning odatlarini qo'llanib, kiyimini kiyib, tilida so'zlab qolamiz. Millatimizni yo'qotamiz, debdi Atambayev. Bunday bayonotdan keyin ertaga diniy siyosat ancha keskin bo'lishini hidi kelib turibdi-da. Endi bilasizmi, men u kishining niyatidan, u kishining harakatlaridan biroz bo'lsa-da xabarim bor. Gap bu yerda o'sha hozirgi vaqtida da'vat deb o'sha Pokistonni liboslarini kiyib xalqni ichida bir islomga rag'batni emas, nafratni paydo qilayotgan, o'zini da'vatchi deb atayotgan juda ko'p yoshlar bor. Ularni o'sha kiyimda ham, soqolda ham, o'sha da'vat qilish maqomida ham bir tartib bo'lishligi xususida ko'p marta prezident ham, bizlar ham buni gapirganmiz.
Şimdi hazırki vaktinde hacge barıp giden bazı bir adamlar uça yarışmagan halette bizlerini cumhuriyetteki ya bizlerini Farg'ona vadisideki Müslümanların kiyimige, urf adetige karşı olarak uça uzun köyneylerini kiyip, ak doktularını kiyip, uça göya ki hacge barıp giderliğini riya kılıp, hemmege kürsetip, toy törküllerde, köçelerde uça bitti bolup körünüp, şunaka bolup yürgen adamlar hem yok emez. Aynısı Bişkeylerde hem şu Kırgız milletinin içi de, bu uçlarda Özbek milletinin içi de, ana şimdi özünü riyat yarağına kürsetip yürgen adamlarına karşı aitliyekken bir söz. Kola olursa bu men prezidentine bir himaye kımakçı yemez mi ya başka kımakçı yemez mi? Lekin başka prezidentlerini hem gördük bana. Bunların içi de bir İslam'ını yakışık öğrediğen hakiki Kur'an yolunu, hadis yolunu, hakiki din yolunu bir kullak kuvvetleydigen, özü çünkü amel kıladigen, namaz okuyduğun prezidentini Huda bizge yiğit geldi. Yani bu adamını o şey hürmetle kadrige yetip bazı bir düşünmeyken ya inki natoğrura bir talkın kılıp düşündürüp koyuşken caylarını unlap şuraka kılıp barış indi bizlerine vazifemiz. Hop, ana Suriye meselesini tilge aldıyız. Günü keçe o işten bir haberi yetip geldi. Malum buluşça 9. sınıfını okudusu içtimai tarmaklardaki özünü dostlarını Suriye'deki cihatke davat kıyanı doğrusu da bir haberi yetip geldi. Bunca nima deysiz? Şu kadar maktab okuçları derecesi yetişip gitken mi bunday gayeler? Bilesiz mi? Hazır indi bu mafkura davriyken axborot davri ekan, har qanaqa axborotlar hozir kelyapti, chiqib ketyapti. Ayniqsa birovlarning nomidan boshqa birovlar ham shu har xil ma'lumotlarni berib-yuborishlar bo'lyapti. Endi hozirgi vaqtida davlatlarning rahbarlarini boshini qotirayotgan narsa aynan shu internet tarmoqlari orqali har xil chaqiriqlar, da'vatlar bo'lyapti. Buni oldini olib bo'lmaydigan narsa ekan. Ana Arab bahori ham mana shunday axborotlar majmuasi orqasida yuzaga chiqib ketdi. Endi faqatgina shu yoshlarimizga to'g'ri tushuntirib, to'g'ri bir da'vat qilib, shunga imkoniyat yaratib, o'sha atroflardagi har xil noto'g'ri bir narsalarga berilib qolmasligi to'g'risida yoshlarimizni saqlab qolish to'g'risida bosh qotirishlik kerak, lekin bu internetda tarqagan narsalarni endi oldini olib bo'lmas ekan. Yani bu maktab o'quvchisi bo'lsin, institut talibi bo'lsin, talibasi bo'lsin, hozir hamma uchun ma'lumot eshiklari ochiq. Yani har kim har xil tushunyapti. Dunyoda bo'layotgan da'vat chaqiriqlarga har kim o'zicha labbay deb javob beryapti, yo'q, noto'g'ri deb aytyapti. Shuning uchun bu Suriya, Iroq hozirgi vaqtlarda bo'layotgan narsalar juda bizlar uchun afsuslanarlik, chunki din nomidan ketyapti bu ishlar. Bu urushlar din nomi bilan atalgan davlatga, tuzumga qarshi bo'lyapti. Mana bu Yevropa mamlakatlari, Amerika boshchiligidagi harakatlar, shu qarshilik harakatlari. Endi koshki bu narsalar agar ittifoqligi bo'lganda, shu islom mamlakatlarini o'zini ichida bo'layotgan, arab mamlakatlarini ichida, mintaqada bo'layotgan, yaqin o'rta sharqda bo'layotgan ishlarni shu davlatlar o'zlari tinchitib o'zlari bir islohga keltirganda juda yaxshi bo'lar edi. Afsuski, bunga tashqaridan turib shu islohga keltirish harakatlari bo'lyapti. Endi qanday natijaga olib borar ekan, buni Xudo o'zi biladi. Shu mavzuda yana bitta yangilikni aytib qo'yay va shu yangilik ichidagi savollarimni beraman. Demak, Kotibat al-Imom Buxoriy degan va asosan o'zbek millatiga mansub kishilardan tashkil topgan Markaziy Osiyolik jangarilar bir guruhi ham Islom davlati degan guruhga bayat qildi ekan. Bu qanday tashkilot va nima uchun o'zbeklar ko'p mana shu Suriya masalasida? Endi Kotibat al-Buxoriy, men xabarim yo'q ekan bundan. Bunday tashkilotlar va bunday o'zlarini tashkilot deb yoki islomiy tashkilot deb nomlaydigan odamlar chiqaveradi. Buni bu yog'iga ham qanchalar chiqishi mumkin. Lekin bu narsalar bir ulamolar bilan maslahat bo'lgan tarzda yo fikrlashilgan bir holatda tashkil bo'lgan narsalar emas. O'sha kichkinagina bir 2-3-4-5 kishilik
o'rta bir holatdagi, o'rta darajadagi ilmi bor yo yo'q odamlarni orasidan chiqayotgan bir harakatlar, da'vatlar deb tushunamiz. Chunki agar ulamolar aralashsa, bular bir boshqacha bir tarzda bo'lgan bo'lar edi, yo'inki boshqacha bir nom, boshqacha bir harakat, boshqacha bir fikrda odamlarni tinchlikka, ittifoqlikka chaqiradigan jihodni haqiqiy ma'nosini tushuntiradigan bir tashkilot bo'lar edi. Shuning uchun ulamolar menimcha bu tashkilotning ishlaridan xabarlari yo'q bo'lishi kerak. Aziz tinglovchi, bugun Qirg'izistonlik islom olimi Sodiq hoji Kamolovning ozod nazari bilan tanishdingiz. Rahmat domla. Salomat bo'linglar, muvaffaqiyat.